بسم الله الرحمن الرحيم أقسام يعني قسم لرديانة خب بر بار إيكان بر يوغ إيكان وچ أغا إنلر بار إيكان وچ أغا هم تزالماس كسال إيكان برنسنين اسمه واو يعني واو حرف إكينسنك ألف ألف حرف وچنسنك يا يا إيكان يعني يا حرف بلر قايس دوستار عرسية كوشلمسن ولرغي هم كسالنو يخترم معما تغدرر إيكان بلرنو اچ أغا بر قلب واي deb nomlanar ekan. Xo'p, bu sarf ilmidan xabar beryaptilar. Sarf ilmida 3ta illat harf bor. Ya'ni o'sha tajvid ilmidagi alif, vav, yo bor-ku, tabiimat harflari. Sarf ilmida bular kasal harflar deyiladi. Nega kasal harflar deyilsa, gohida ustidagi harakatini tushirib yuboradi yoki boshqa harfga alishib ketib qoladi yoki o'zi yo'q bo'lib ketib qoladi. Mana shunday bo'lgani uchun buni kasal harflar deyiladi, nomi shunday. Xo'p. Bir kishining ismi Aqsom ekan. Uning 7 ta farzandi bor ekan. Birinchisining ismi Sahih bo'lib, u sog'lom ekan. Xo'p. Aytilmoqchiki, bir kishining 7 ta farzandi bor. Birinchi farzandi sog'lom ekan. Ya'ni hech qayoqda kasali yo'q ekan, uni Sahih deylar ekan deyaptilar. Ikkinchisining ismi Muzaf. İkinci farzantın ismi Muzaf ekan. U bir narsani ikkita ko'rar ekan. Ya'ni oxiridagi harfi bor-ku, harakati harfi ikkita bo'ladi. Masalan, bir xil jinsdagi harf ikki bor takrorlanadi. Masalan, Farro asada Farora edi. Mana shunday holatda. Uchinchisining ismi misol bo'lib, uning boshida kasali bor ekan. Ya'ni vav harfi bo'ladi misolda. Bir fe'l keladi, birinchi harfi vav bo'ladi. Xo'p, 4-tinchisining ismi Ajvaf ekan, uning qornida kasali bor ekan. 5-tinchisining ismi Noqis bo'lib, uning oyog'ida kasali bor ekan. 6-tinchisining ismi Lafi bo'lib, uning qorni oyog'ida kasalligi bor ekan. 7-tinchisining ismi Multavi bo'lib, uning boshi va oyog'ida kasali bor ekan. Xo'p. Mana bob aqsomlarni berganlar. Bu yerda mana birinchisi mana sahih, doraba yadriyu. Sahih degani kasal harf ishtirok etmagan degani. Sarf ilmida 3 ta kasal harf bor deyildi-ku, vav, alif, yo. Mana shu vav, alif, yo ishtirok etmasa bir fe'lda yoki ismda buni sahih deyiladi. Xo'p, 2ta bir jinsdan bo'lgan 2ta harf ishtirok etsa, mana farro, rodda buni muzaf deyiladi. Agar boshida kasali bo'lsa, ya'ni birinchi harfi kasal bo'lsa, misol deyiladi. O'rta harfi kasal bo'lsa, ajvaf deyiladi. Oxirgi harfi kasal bo'lsa, noqis deyiladi. O'rta harfi bilan oxirdagi harf kasal bo'lsa, lafif deyiladi. Bosh harfi bilan oxirgi harfi kasal bo'lsa, multavi deyiladi. Xo'p. Bu sarf ilmi dan xabar beryaptilar. Bu sarf ilmini inshaalloh o'rgansak yanada ko'proq ma'lumot beramiz. Bu shunchaki kichkinagina ma'lumot. Xo'p, bu yerda silosiy mazid debdilar. Bularni yodlab olsak yaxshi. İnşallah sarf ilmini o'tsak, duo qilib turasizlar. Alloh nasib qilsa, niyatdamiz. Sarf ilmini o'tsak, butun sekin sarf ilmini boshidan tushuntirib kelamiz. Hozir buni tushuntirganimiz bilan qiynalishingiz mumkin. Shuning uchun boshidan tushuntirgan afzalroq, lekin ustozlaringiz bo'lsa, so'rab olasizlar. Xo'p, mastardan chiqarib olingan fe'l 7 xil bo'ladi. Mastarni bilamiz. Deb yuqorida o'tdik mana. Mastardan chiqarib olinadigan ism esa 5 xil bo'lishi quyidagi satrlarda o'rganamiz mana. Yuqoridagi fe'llarni o'rgandik. Ya'ni 7 xil fe'lni o'rgandik. Endi 5 xil ismni o'rganamiz. Ismi fa'il ish harakatini bajaruvchisini bildiradi. Fa'ilun bajaruvchi degani. Qori'un o'quvchi, daxilun kiruvchi, fatihun ochuvchi. Ismi maf'ul bajarilmiş narsa yoki kimsani bildiradi. Maf'ulun bajarilgan, maktubun yozilgan. Ismi zamon va makon, ish bajariladigan vaqt va joy. Maf'ilun bajariladigan joy yoki vaqt. Ismi holat, ish bajaruvchi uskuna nomi. Mif'alun bajariladigan asbob. Ismi tavzil ortiqroq ish bajaruvchi. Af'alu bajaruvchiroq, akbaru kattaroq, asg'aru kichikroq. Shular bor-ku. Bu ham sarf ilmida o'rgatiladi inshaalloh. Xo'p, bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.